Әзіз тамашабилар, салам, Лондоннан BBC Өзбек көрсетуін башлаймыз. BBC әңгіліклер білән мен Луиза Скендари. COVID пандемиясы тұфайлы керетілген чеклеулардан соң ілк бор қорыждан Кабулге парвозлар тікленді. Нече айдан бері жаханның түрлі бұрчакларды қалып кеткенлер артке қайтышке үміт қылмақтылар. Кегеніміз түрлі айдан ашты. Бемасулат, бұна өкістадан қарш қылып отып, біз әр кімден қарды олып қарш қылды. Іштен қолды, күштен қолды. Hindiston COVID-19-ga qarshi qanday kurashmoqda? Mumbaydagi shifoxonaning jiddiy muroqobat bo'limidan maxsus guzarish. Bugun COVID tufayli kiritilgan cheklovlardan 3 oy o'tib, Afg'onistonda xalqaro parvozlar qayta boshlandi. Afg'oniston havo yo'llari idorasining aytishicha, bundan buyon xalqaro parvozlar uchun cheklovlar bo'lmaydi, ammo shirkatlar korona sababli kiritilgan talablarga qat'iy rioya qilishlari kerak. Ertaga Emirat havo shirkatining ham parvozi kutilmoqda. Mamlakat ichkarisida ham mahalliy parvozlar ochilishi aytilgan. Tafsilotlar bilan Kobuldan Fozil Ahmad Yolg'iz. Necha oydan so'ng bugun ertalab Turkiya havo yo'llariga tegishli uchoq Kobul xalqaro havo qo'nilg'asiga kelib qo'ndi. Rasmiylarga ko'ra karantin cheklovlari kiritilganidan beri amalga oshirilgan bu ilk parvozda 350 musofir mavjud ekan. Ayni vaqtda Oriona va Komyer shomil mamlakat ichki shirkatlari ham o'zlarining xorijiy parvozlarini amalan boshlagan. Afg'oniston havo yo'llari idorasi parvozlarni qayta boshlagan shirkatlardan Kuvayt sharoitida talab qilingan tavsiyalarni qat'iy rioya qilishlarini so'ragan. Ayni holda Hindiston va O'rta Osiyo davlatlariga ham parvozlar July oyi 1-sidan boshlanishiga qaror qilinganini aytdi rasmiylar. Karantin sabab Afg'onistonda parvozlar to'xtatilgani bois havo shirkatlari minglab dollar xisora ko'rgani aytildi. Hamda havo yo'llari shirkatlari ishchilaridan katta qismini maoshsiz ruxsat qilgani ham xabar qilingandi. Bu muammo hatto oddiy afg'onistonliklar hamda tojirlarga ham albattaki nuqson yetkizdi, chunki tashqi mamlakatlarga safar qilgan afg'onlar qaytib kelishiga qodir bo'lmadilar. Hatto Hindistonga davolanish uchun borgan afg'onistonliklar imkoniyatlari tugab qolganidan ham shikoyat qilgandi. Karantindan oldin 12 xorijiy havo shirkat va 2 ichki shirkat Afg'onistondan 25 tashqi mamlakatga parvoz amalga oshirardi. Lekin bu vaziyat endi mana bu parvozlar boshlanishi Afg'oniston xususiy va davlati havo shirkati vaziyatini yaxshilashiga umidlarni tug'dirgan, ammo parvozlar hozir ham oldingidek oddiy ravishda boshlanmagan. Afg'onistonga va Afg'onistondan parvozlarning to'xtab qolgani tufayli qancha mardum jahonning turli burchaklarida qolib ketgani ma'lum emas. Lekin ularning soni ko'p ekanligini taxmin qilishimiz mumkin. Ulardan biri Britaniyaning Manchester shahridan Mozori Sharifga yaqinlarini ko'rish uchun borib, 4 oydan beri u yerda qolib ketgan Hamidullo Hamididir. Bizlar Manchesterdan keldik, taqriban bir yarim oydek keberi. Sonra karantin shuru bo'ldi, bir yarim oylikdan nari sonra bizlar dartamoz bo'la olmadik, kompaniyaga zang urdik, bo'lmadi. Taqriban vaqt ketbirishliklarga bordik, mozorga bog'liq karantin, bu yerga ham dartamoz bo'la olmadik. Hatto napar yebardik, do'kon o'sha bog'liq ekan ketbirishlik. Sonra hech mana shunaqa bemas'uliyat qoldik, xotinbacha birga qolgan, biz o'zimiz Mozor Sharifga qoldik shunaqa. Hech bir yilini topolmadik, biz kesdik. Toshkent o'zgacha bizda nima qilolmadik. Sonra bir necha yuz ilgari bir dartamoz bo'ldik. Sonra aytdiki, Turkishellangni nimasiga zang urdik. Oli dedi, bizani qo'limizdan ishlasa kelmaydi dedi. Sonra shu yaqinga sonra ochilbakan, sonra tikiti bizni tag'ir berbakan uch joyga. Ammo Turkishellang bilan bir dartamoz bo'lolmadik. Ammo ilgari bir tamoz bo'ldik, bizani dedi, oli ijozamiz yo'q dedi. Bundan nari bizda Manchesterdan bir do'kondan olib edik, ana o'sha tikiti bizni sonra past 50 pound olib tag'ir bergan ekan. O'sha hamdeb olib biz borib tag'ir beribdi, 50 poundini olib ekan. Sonra bizaga aytdi, uch joyga dedi, ochiladi kelasizlar dedi. Mana uch joygacha taqriban bizaniki kelganimiz 4 oydan oshdi. Bemas'uliyat, mana ikkisidan qarsh qilib yotib, biz har kimdan qarz olib qarsh qildik, ishdan qoldik, kuchdan qoldik. Ammo ayron qoldik, nima qilishimizni ham bilolmadik. Toshkent o'zgacha biz muntazir edik, ya'ni endi 3 joyga ochilayotgan, muntazir bo'lib 3 joyga kelamiz. Korona tufayli iqtisodi zarar ko'rmagan davlat hozirda jahonda deyarli topilmaydi. Hatto rivojlangan mamlakatlar trillionlab mablag'lar yo'qotmoqdalar.
Afg'oniston kabi shundoq ham muammolar iskanjasida bo'lgan mamlakatga COVID-ning oqibatlari ne qadar? Iqtisodiy sharhlovchi Humoyin Ehson fikrlari. Korona kasalligi bois bo'lgan ekan, ham davlat iqtisodi va ham xususiy iqtisod jiddan osib ko'rsa va bu ko'tam muddatga ham falokatli va ta'lim muddatga ham uni past jibron qilishi bir katta zamonga niyozi bor. Birobayi ayta olamizki, korona یا کرونا کسلی افغانستان اقتصادیگه نسبت به هر مملکت باشقه کتره آسیب دورتگه گتراده چون که افغانستان اقتصادی نقطه نظردن وزیگه متکیه مسید و وابسته به کمک لیده برینچدن و اکینچدن هم درآمد داخلی هم بیشتر مربوط به تشبسات خصوصیه ده و ایکلاسی هم فعلا عادی حالتیگه قرار تاکنه مست و در نتیجه افغانستانگه کرونامی تاثیره و اقتصادی تاثیره جدا هم فراکتی. Bilan shunda bir vaziyatga davlat nima qilishi kerak? Afg'oniston davlati nechta umda iqtisodiy amaliy qilishi kerak? Birinchidan, dunyoning ko'maklarini mujaddadan Afg'onistonga jalb qilish kerak. Chunki manobi daxili bilan muncha katta zararlarni jibron qilishi juda ham og'ir va qayrami. Ikkinchidan, o'rta va kichkina tashabbusotda davlat muvaffaqiyatli moliyat tarafidan qarzdorlik belgilari tarafidan yoki bitim interes tarafidan tashkilot bugungi tarafidan va soyil imkoniyat tarafidan qalbiyan himoya qilish kerak chunki o'rta va kichkina tashabbusot umda tarin manbai istihdom manobi bo'lishi agar bular himoya bo'lmagan suratga bois bo'ladiki bular hammasi aksariyati iflosga uchrasa va buni jibron qilishi juda ham qiyin bo'ladi. Uchinchidan, davlat osib ko'rgan kishilarga va xonavodlarga va o'sha afrodiga noshiy az karantin va soyir ta'sirot bu maraz osib ko'rgan ularni shunosoyi qilib va tavri mutadovil haddaqal bir zamon ma'yangachaga bu holatdan chiqquncha مورد حمایت مستقیم قرار برسه از طریق بسته های کمک های اساسی و کمک های غذایی و در نتیجه تقاضانه بزرگه ایجاب چلده خواست. و آخری نقطه هستی هم شد که دولت ذخایر استراتژیکی نباید افزایش برسه. هم مواد غذایی و هم مواد نفتی و هم بر کالاهای اساسی نباید ذخایر استراتژیکی دولت افزایش بیشتر چون اگر وضعیت بزرگان صورت که هم فرزند کرونا کبرا دوام قلد زمانه و وضعیت کبرا بزرده حداقل دولت قلونسا که بریل یا بریل جریانگه خلقنه غذایی نقطه نظردن، دوایی نقطه نظردن و مواد سوخت نقطه نظردن قلونسا که تأمین کلسا و حمایت کلسا اقتصادی شرطلوچی همایین احسان فکرلار ایده COVID tufayli karantin sizning iqtisodingizga ta'sir qildimi? Qanday qilib? Bu borada fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning YouTube'dagi sahifasi orqali bizga yuborishingiz mumkin va kundalik ko'rsatuvlarimizni ham u yerda tomosha qiling. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Xalqaro qutqaruv qo'mitasining aytishicha, ba'zi davlatlarda ayollar orasida COVID holatlari soni aniq qayd etilmayapti. Xayriya tashkilotining bildirishicha, Somaliya, Yaman va Afg'oniston kabi davlatlarda ayollar test barnomalaridan chetda qolganlar. Bu davlatlarda COVID aniqlanganlarning 70% erkaklardir. Jahon bo'ylab esa virusni yuqtirgan erkaklar nisbati 51% atrofida. Amerikaning 7 ayolotida COVID tufayli shifoxonaga yotqizilishi lozim bo'lgan kasallar soni oshgani kuzatilgan. Texas va Kaliforniyada kuniga 5000 kishi virusni yuqtirgani aniqlangan. Mamlakat bo'ylab kasallar soni 2 milliondan ortiq, 121 ming o'lim holati qayd etilgan. O'tgan oy Pokistonda uchoq qulab tushishi hodisasi yuzasidan o'tkazilgan tekshiruv halokatga inson tomonidan yo'l qo'yilgan xato sabab bo'lgan degan xulosaga keldi. Halokat natijasida 97 inson halok bo'lgandi. Havo parvozlari vazirining aytishicha, ham uchuvchi va ham parvoz nazoratchisi kerakli amallarga rioya qilishmagan va Airbus uchog'ida kamchiliklar bo'lmagan.
Rusiya jamhur raisi ikkinchi jahon urushida nozilar ustidan erishilgan g'alabaning 75 yilligini nishonlash harbiy rasm guzoshtida mamlakat bergan qurbonlarni xotirash marosimida qatnashdi. Rasm guzosht Rusiya jahonda eng ko'p COVID-19 holatlari qayd qilingan mamlakatlardan biri bo'lishiga qaramay kechikib o'tkazilgan. Hindistonda esa shu kunga qadar 400 mingdan ko'proq koronavirusni yuqtirganlar aniqlandi. Mamlakatning moliya markazi hisoblanmish Mumbai virus eng ko'p tarqalgan shahar. Kasalxonalarda qo'shimcha bistarlar tashkil etilgan bo'lsa ham joy yetishmay qolyapti. BBC xabarnigori Murish Connor markaziy shifoxonadagi ahvolni borib ko'rdi. Hayot mamot jangi saslari. Mumbai shahridagi koronavirus hollari qariyb 70 mingga yetgan. Ayrimlar shahardagi eng yirik davlat shifoxonalaridan biri, Qirol Edward Memorial kasalxonasida davolanmoqda. Biz uchun jonlantirish bo'limiga kirish uchun eksklyuziv ruxsat berildi. Doktor Smriti Vachpai Tivari bizga atrofni ko'rsatmoqda. U bu yerda 10 yildan beri ishlaydi, ammo so'nggi 3 oy benihoya mushkul kechdi. Nihoyat ichkariga kirishga tayyormiz. Biz og'ir kasallar haqida o'ylashimiz va ularga qarashimiz lozim. Buning qanchalar qiyinligini tasavvur qilsangiz kerak. Bu ham ruhan va ham jismonan holdan toydiradi. This is COVID-19 ICU center in Mumbai's. Bu Mumbai Qoq markazidagi COVID-19 ga chalinganlar uchun jonlantirish markazi. Shifokorlarning aytishlaricha, bu yerdagi 15-20 fisad COVID bilan og'riganlarga maxsus yotoqlar kerak. Ularning 3 fisati nihoyat COVID ga taslim bo'ladilar va o'lim darajasi 3% ni tashkil qiladi. Mana bu yerda ayni shu 15% og'ir kasallar yotishibdi. Bo'lim osoyishta, ularning yaqinlari karantinda. Bemorlar bu yerda yolg'izlar. Shifokorlar ularni tashqi dunyo bilan bog'lovchi yagona insonlardir. Bemorlarning oilalari bu yerga qo'yilmaydi. Ular hatto jonlantirish bo'limidagi jigarlari aynan qay ahvolda ekanligini bilishmaydi. Bu ham bemorlar uchun va biz uchun ruhiy bosimni oshiradi. Chunki biz bemorlarni har kuni ko'ramiz va bu damda ularning yagona suyanchig'i biz bo'lamiz. Ammo virusdan og'riyotganlar faqat bemorlar emas. Doktor Vachpai va uning 9 kishidan iborat oilasi, jumladan 1 yoshli egizaklari ham kasallanishgan. Tekshiruv davomida virusni yuqtirganimni bildim va men ko'rishadigan odamlar tekshirilarkan butun boshli oilamga yuqqani ma'lum bo'ldi. Xudoning inoyati bilan barchamizda alomatlar yengil kechdi va sog'ayib ketdik. Ko'p shifokorlar uchun jarayon qiyin kechmoqda. Shifoxonaning boshqa bir qismida ham bemorlar to'lib toshgan. Tibbiyot xodimlari yetishmaydi. Doktorlar bo'limlardagi vaziyatni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatishmoqda. So'nggi bir necha soatda bo'limda narsa yo'q. O'zimni yordamsiz, chorasiz his qilyapman. Ko'z o'ngimda odamlarning o'lishlariga ham izin bera olmayman. Ammo bosh shifokor davlat nazoratidagi kasalxonalarda bunday holatlar oddiy ekanini aytadi. Bizning shifoxonamiz to'lib toshgan va bir yotoqda 2 bemor yotibdi. Desangiz, xususiy kasalxonalarda ham shu ahvol. Biz xususiy shifoxonalarda bir necha kun navbatda turgan, ammo joylasha olmagan bemorlarni ham qabul qildik. Bu birgina hech kimni ortga qaytarmaydigan kasalxona. Mumbayda yog'ingarchilik mavsumi boshlanmoqda. Bu sog'liqni saqlash xodimlari endi 2 muammo qarshisida qolishlarini anglatadi. Ular virus bilan birga bezgak kabi mavsumiy xastaliklarga ham qarshi kurashlariga to'g'ri keladi. Yana bir bor eslatib o'taman, ko'rsatuv va mavzularimizni Facebook va YouTube'dagi BBC O'zbek Afg'oniston sahifalarida tomosha qilishingiz mumkin. BBC ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, omon bo'linglar.